Endi buni 25% to'lovlar to'lasa bo'ladi boshlanish to'lovida. 25% endi bunga ham boshlanish to'lovlari 25% to'lasa bo'ladi. Lizing uchun bitta pasport o'ziga beriladi. Oddiy pasportni o'ziga olishdingiz. Oldingi daqiqa ish haqqi kerak emas o'zi. Yo'q, ish haqqimiz kerak. 3 yilga. Xohlasa 2 yilga, yoki mijozlarimiz xohlasa 1 yilga ham o'zlarimiz 15%. Eng kamida. Eng kamida yuqori to'lasa, GM avtomashinalarni ham beradi. Yilga xohlasa 1 yilga olsa bo'ladi. Sparklarni ham xuddi Lada'daqa jarayon Cobalt. Keyin shuni avtomat variantini hisoblaylik, chunki ko'pchilik Gentra'ni ham ko'ray. Bu yana notariusda tasdiqlangan bo'ladi, shunda. Notariusda tasdiqlaymiz albatta. Hamma avtomashinalarimizni lizingga xarid qilayotgan mijozlarimiz bilan birgalikda notariusdan tasdiqlaymiz. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Aziz do'stlar, Lada saloniga tashrif buyurdik do'stlar. Xudo xolasa Lada salonida qanaqa aksiyalar ketyapti degan obunachilarimiz bor edi. Xudo xolasa batafsil ma'lumotini berishga harakat qilamiz. Video yoqsa albatta like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yinglar. Xudo xolasa gazini bosamiz. Noldan ham so'rashga harakat qilamiz. Bor imkoniyatlar, qana shart-sharoitlar bilishga harakat qilamiz. Lizingni ham biling deganda o'tgan safar obunachilarimiz uni ham ma'lumotini to'liq berishga harakat qilamiz do'stlar. Videomizni boshladik. Ketin sizlarga tanishtiraman, qanaqa ma'lumotlar bor, ko'rsatishga harakat qilamiz ushbu avtomashinani. Lada Vesta sedan ushbu avtomashinamiz, ko'rishlaringiz mumkin, rangi qora svetda. Xo'p, buni 2021-lari ham bor, kelyapti uje. Yanvar oyidan kelishni boshlayotgan ushbu avtomashinamiz hozir prostoy varianti ekan-a? Shunaqami? Birinchi mexanik korobkasi ekan do'stlar. Ushbu avtomashinamiz batafsil xudo xolasa ko'rsatamiz. Tez-tez ko'rsatishga harakat qilamiz. Sensorli datchiklarimiz bor ekan. Himoya yostiqchalari ham bor-a bunda? Bor, xo'p. Buni narxi qancha aka? Bunlar hozirgi vaqtda 121 million 900. Bunga aksiyalar qanaqa? Aksiyalar naqdga olinsa 3 million chegirma qilib beramiz. 3 million chegirma qilib beriladi. Xo'p. Lizing variantiga olinsa. Lizing variantiga ham imkoniyati bor. Imkoniyati bor. Unda ham 40% dan yuqori to'lash imkonini qilishdi mijozlarimiz. Ularga 3.5 million atrofida skidka beriladi. 3.5 million atrofida skidka qilib beriladi. Xo'p. Minimalga to'lovlarimiz 25%. Ha, misol uchun bez pasport imkoniyati bor demoqchisizlar-da? Pasportingiz 25% to'lab 25% oldindan to'lanadi-da, olib chiqishning imkoniyati bor ekan. Bunisini ham ko'rsak bo'ladi. Bu nechinchi yil? 20 ha bu? 2020. Xo'p. Lada Vesta SV Cross. Shu nomlari esimdan chiqib qolaveradi aka. Xo'p. Oilasi boy, Lada. Ladani onasi to'g'ri, oilasi boy. Xo'p, bu 1.6 ligimi? 1.6 avtomat korobka. Variator korobka deyiladi. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Rangida farq qilmaydi, senasida. Bir xil xo'p bo'ladi. Buni ko'rishlaringiz mumkin. Xrom detallari mana. Nimalarimiz ham bor ekan, nima deydi shu tumanka faralarimiz. Ushbu faralari zavodda shunday yorqinligi bilinib turadi. Mana o'zi J mashinaga solishtirganingiz ancha kunduzi ham yorqinligi bilinadi. Farq bor. Xudo xolasa. Xo'p, oldida xrom detallari ishlatilgan ekan. Orqalarini ham hozir ko'ramiz do'stlar. Diskalarimiz bor ekan ushbu avtomashinamizda. Bu prestij variantimi? Komfort varianti. Prestij variantlari ham sotuvda bor. Ha, prestij zakazga olib keltirib ham berilar ekan ushbu avtomashinamiz. Bitta nimasi minus tomoni navigatsiya sistemasi yo'q. Abagrefi bor, rullarda yostiqchalari bor, climate control, cruise kontrollari bor ekan do'stlar, konditsioner kontrol sistemalari bor. Xo'p, sensorli datchiklarimiz. Aka, buni narxi qancha endi? Narxi 166 million 900. Bunga ham aytsa sifatida 3 million chegirma, lizingga olsa 40% yuqori turadi. 3.5 million skidka bo'ladi. Xo'p, nariyoqda boshqa mashinalar ham bor, ularni ham ko'rsatamiz do'stlar. Xo'p, bunga 25% to'lab pasportni ham olib chiqib ketish imkoniyati bor, pasportni berib. Kiserek kopiyalarini berib. 36 oyga 3 yilgacha imkoniyati bor ekan. Xo'p. Bag'da mana ko'rishlaringiz mumkin, Gazel avtomashinalarimiz bor ekan. Ularni ham ko'rsak. Bu nomi nima deyiladi buni? Gazel Next avtobusimiz. Next avtobusimiz. Mo'ljallangan 18 ta o'rindiqlik. 18 ta o'rindiqlik. Xo'p, Abiomi dvigiteli?
problem değildir. Bunları asasen sot yani 100 TL motor salda çıkardı. Next variantı. Motorun işlenmesi asasen Germanya'dan Samsung çıkardı. Germanya'dan Samsung işlengen. Hop. Mana bu tomondan ko'rinishlari qo'sh balon ekan. Old tortadi. Orqasi ham tortadi. Ha, granatalik. Xo'p bo'ladi. Tak, bo'lganda ham juda ham ideal holatda ABS sistemamiz bor-a bunda. ABS sistemamiz bor ekan. Mana orqadan ko'rinishlarimiz, do'stlar. Buni firmaga ham imkoniyati bormi afarmena qilishda? Jismoniy va yuridik shaxslar uchun bor. Bunga alaqa leasing deydi, yo bo'lmasa bank orqali. Uni ham imkoniyati bormi firmalarga, o'zimizga beramiz. Imkoniyati. Buni narxi qancha? Narxi 244 million. 244 million so'm. Buni 25% ga olsak bo'ladimi? Buni 30% kamini to'lab. Eng kami 30% dan boshlanadi. Xo'p, oy-moyiga qanaqa to'lovlar bo'ladi? Oy-moy to'lovlariga 30% to'lashlarim yoki undan yuqori to'lasa biz alohida grafik orqali hisoblab beramiz. Yo, misol uchun grafika bo'yicha ichkariga kirib ma'lumot beramiz. Xo'p bo'ladi. Gazel navbatdagisi, Gazel avtomashinamiz. Bu nechinchi yil? 20-mi? 20-ni eski kuzov. Ha. Holatda yangi versiyalar chiqyapti. Biznes. Bu sotka motor deyiladimi shunaqami? Bular ham sotka motor. Eski holati bor. Ya'ni plitka motor deyishardi, mijozlarim ko'proq so'rashadi, plitkami desa, yo'q, bu plitka emas. Sotka motorda chiqyapti. Ya'ni qizishi yo'q, eski holatlar yangilangan. Kamchiliklar bor tabiiyki. Xudo xolasa. Qo'sh balon ekan bu ham do'stlar. Mana oldindan ko'rishlaringizni ko'rsatib bersam. Xo'p. Bunda, xo'p. 7 o'rinda ekanmi shunaqami? Yarimi yo'lovchi tashisa ham bo'ladi. Yuk tashish uchun ham mo'ljallangan. Korxonalarga qulay deyilyapti. Xo'p. Oldidan bitta ko'rsatib bersam, buni narxi qancha? 203 million. Bunga ham o'sha 20-30% to'lasak bo'ladi. Xo'p, bunisi Gazel navbatdagisi. Biznes. Uchun mo'ljallangan orqa tomoni. Ko'rmaysiz. Xo'p. Bu bortimiz nechiga necha endi? Eni 2 metr ya 420. Eni 240 ga. Xullas eshitdinglar do'stlar. Tak. Buni qo'shimcha qo'sh balon ekan. Tak, qo'shimcha jihozlari yana tentlari, narigi stent. Karkas dokumalari. Ha, mana karkas. Eng balandi bilan bo'yi 1.5 metr. Bunisi hozir kaltaroq variantiga o'xshayapti. Unisi katta variant. 5 metrli o'rtasi mana bordlar ikkiga ajraladi. Eng uzun hisobda 5 metrda ikkiga ajraladi. Butun bittalik, ya'ni. Xo'p, aka, buni narxi qancha endi? Narxi 188 000. Bu ham sotka motormi? Ham sotka. Bunisi ham sotka motor. Xo'p, deganda ichki holatlarni bitta ko'rib olsam, u aynidan hozir tez-tez ma'lumot berishga harakat qilyapmiz, do'stlar. Ha, buni kaliti bor. Mana kalitlari bor ekan buni. Ana, mana do'stlar. Xo'p, mana ichki holatlari, mexanika oyna ko'targichlarimiz, mexanika korobka, koja material sidinalarimiz ekan. Bo'lganda ham yumshoq, komfort bog'lasa. Biznes borta bo'lar, mana yangi torpedada chiqyapti. Ha, torpedamiz yangilangan. Hozir mana do'stlar, yoppa ko'rinishlari. Bu yerga ham ancha o'zgartirish kiritdi-da. Bo'ldi. Xo'p, bunda yana qo'shimcha jihozlar, qanaqa jihozlar o'rnatilgan bunga? Qo'shimcha jihoz sifatida bular birinchi variant hisobida. Xohlasangiz uni magnitofon qo'shimcha jihozlar keyinchalik o'rnatsa bo'ladi. Ya'ni joy o'rinlari o'rnatib ketilgan. Joy tashlab ketilgan. Xo'p, buni zavodga shunkami? Bularda qo'yilmagan. Xo'p, buni narxi qancha ekan? Narxi 188 million. Ya lizingga bemalol olishar. Buni 30% to'lab turib, lizingga olishda ham imkoniyati bor ekan. Bunisi 5 metrli. Bunisi 5 metrlik. Bunisi 4 metrlik. Ancha farq bo'lar ekan. Uzun ko'rinar ekan. Tak, qo'sh balonlik, bu ham sotka motor. Xo'p, sotka motor do'stlar, hozir buni ham ochish imkoniyati bormi? Xo'p, bo'ladi. Mana tentlari bor. Tentini ham taqib qo'yishga mana do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin. Tentini jindek ochib ko'rsatsak, imkoniyati bormi? Xo'p. Yangi narsa-da.
Mana orqa stoplari ko'rindiki bittaman do'stlar. Tak, sizni ham ovora qildik, uzr aka. Mana tentni ham bitta ko'rib olsak. Bo'ldi. Qani? Bismillah. Mana juda ham keng. Pasivetga o'rnatib qo'ysak, kechasi ham ishlasa bo'laveradi, xudo xolasa. Xudo xolasa. Tak, bu tomondan ko'rinishlarini ko'rsatsak. Xo'p, mana do'stlar. Aka, bunun narxini qancha so'rayapsizlar? 197 million. Misol uchun aka, hozir sotka motorlarga gaz, metan o'rnatsa bo'ladimi? Albatta o'rnatsa bo'ladi. Energiya sarfi benzin hisoblanadi. Birdaniga uskunada qilib ishlatsangiz bo'ladi. Zarari yo'q. Zarari yo'q ekan. Propan ham o'rnatsa bo'laveradi. Rossiyada o'zi ko'p odam propan o'rnatib yuradi bunga. Xo'p. Buni narxi qancha endi? 197 million. Bu dinda yengilroq ekan ha variantda esa. Xo'p, bunga 30% to'lov imkoniyati bor ha bunga ham? To'lov bor. To'lovlarni amalga oshirish vaqtida hamma qo'shimcha to'lovlar bilan qo'shilib, dokument shartnomalari hammasini o'zimiz qilib beramiz. Faqat to'lovni qilishadi, pasportni berib, shartnomani amalga oshirib, bir haftada olib ketishlari mumkin. Ya'ni to'lovni qilishimiz bilan bir haftada olib ketish imkoniyati bor. Yana boshqa mashinalarga aksiya bormi? Boshqa mashinalarga hozirgi vaqtda aksiyalarim mana yanvar oyida xudo xolisa qilinib qoladi. Yanvarlarga chiqaramiz. Buni ham chiqar yangiliklarda yana qo'shimcha ma'lumotni ichkaridan olsak ham bo'ladi. Lizing asosida edi. Xudo xolisa ichki. Nigor opa, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi opa? Aksiyalar bo'layotgan ma'lumotlarni bilishga harakat qilyapmiz. Qanaqa aksiyalar ketyapti sizlarda? Mm-hmm. 3 million aksiya ketyapti. Misol uchun hozir narxlarini bir qator tanishtirib bersangiz, keyin bo'layotgan lizinglar, bo'layotgan lizinglarni ham bilishga harakat qilamiz. Narxlarimiz oldingi yillarimizga qaraganda biroz ko'tarildi. Lizingga keladigan bo'lsak, Yana bir narsa, hozir nima deydi? Hozir bir qator qanaqa mashinalarimiz bor? Hozirgi kunda Vesta sedan, Vesta sedan cross varianti bor. Vesta SUV-miz va Vesta SUV-ning cross varianti bor. X-Ray, X-Ray Cross, Largus, Largus Crosslar hamda Niva-larimiz bor. Shuni misol uchun grafik bo'yicha imkoniyati bormi bir qator ko'rib berishdi? Birinchidan ko'rib bersiz, shularda boshlang'ich to'lov qanchadan bo'ladi? Oy-moyiga qanchadan bo'ladi? Xo'p, hozirgi kunda asosan mijozlarimiz Vesta X-Ray Cross'ga qiziqadi. Uni avtomat variantlariga asosan qiziqadi. Variator. Variatorli Yaponiya motor, Nissan'da sotiladi, 113 ta kuchi. Endi men sizga shu Vesta X-Ray Cross'ga komfort variantini hisoblab beraman. Hozirgi kundagi narximiz 169.900. Endi buni 25% to'lab to'lasa bo'ladi boshlang'ich to'lovda. 25% qo'shimcha to'lovlarimiz bor. Mashina lizing olgan uchun firma nomida turadi. Shuning uchun nomer sex pasportiga pul to'lov qilishadi, NDSga qo'shimcha to'lov qilishadi va sug'urtaga qo'shimcha to'lov. Sug'urtaga. Jami 58 million 280 ming so'm boshlang'ich to'lov. Vesta SUV Crossda komfort variantiga. Foizi qanaqa bo'ladi? Foizlarimiz yiliga 17.5%dan yiliga. Misol uchun 5000 ning atrofida boshiga to'lanar ekan-da, shunaqa. 5000 dan ozroq yuqoriroq summa to'lanadi. Qolgan summamizga protsent uriladi. Navbatdagi avtomashinamiz qanaqa avtomashina? Xo'p, X-Ray Cross hisoblab beraman sizga. Buni ham kerak komfort variantini hisoblab beramiz. Ko'pchilik mijozlarimiz shu komfort variantlariga ham avtomat bo'lgan uchun ham arzonroq variantda bo'lgan uchun hozirgi kundagi narximiz X-Ray Crossda komfort varianti 162 million 900 ming so'm. Endi bunga ham boshlang'ich to'lovlari 25% bo'lsa bo'ladi. Lizing uchun bitta pasport o'ziga beriladi. Oddiy pasportni o'ziga olish deysiz. Pasportni o'ziga xohlagan inson kelib. Oldingi daqiqa ish haqqi kerak emas. Yo'q, ish haqqimiz kerak emas. Ana. Hozir kerak emas. Juda ham yangilik bo'ldi mana uchun ish haqqisiz bemalol olish imkoniyati bor ekan. 56 million so'm boshlang'ich to'lov to'lashadi. Qolgan summaga 17.5% yiliga boj to'lanadi.
Xo'p, oy moyiga qanchadan to'lanadi? Oy moyiga 5 million 278 million dan ishlaydi. 3 yilgacha. 3 yilgacha. Xohlasa 2 yilga, aylik 11 million 543 mingdan tushadi. Misol uchun yana bir narsa so'rayman. Hozir misol uchun 25% bo'lyapti. Misol uchun ko'proq pulimiz bo'lgan bo'lsa, unga foizi yana ham arzonroq bo'ladi. Chunki boshlanish to'loviga emas, protsentimiz pastga qolgan summaga bo'ladi. Bo'ldi, tushunarli. Navbatdagisi qanaqa endi? Qaysi hafta mashinamiz? Masalan, yana ko'proq mijozlarimiz bor. Lada Largus. Cross variantini hisoblab beramiz. Yo'l tanlamasiga. Cross variantini 7 mestalarga yoki 5 mestalarga cross variantini so'rashadi ko'pchilik. Xo'p, Larguslarimizga boshlanish to'lovlarimiz cross variantiga 30%. 30%. Hozirgi kunda 30% boshlanish. Eng kam to'lov. Larguslar 7 mestalarga cross varianti hozirgi kunda narxi 157.900, 30% qo'shimcha to'lovlar bilan 62.502.000 so'm to'lanadi. Boshlanmoqda. Oylik to'lovlari 4.866 mingdan tushadi. Bu oy moyiga qanaqa bo'ladi? Oy moyiga bir xil standart ketadi summamiz. Shuni 1 yillikka ham imkoniyatim? 1 yillikka imkoniyatini qilamiz. 1 yillikka oladigan bo'lsa, boshlanish to'lovi ozroq to'lanadi. Sug'urta hisobiga, chunki sug'urta 1 yillikka, 2 yillikka, 3 yillikka uriladi. Hozir 1 yillikka urganimiz uchun 1% uradi sug'urta. 59 million 360 ming so'm boshlanish to'lovi, oylik to'lovlari 10 million 944 ming. Hech hech qancha razinsa qilmas ekanda, demak. Oy moy to'loviga. Ha, oy moy to'loviga unchadan. Lekin protsentdan baribir yutiladi. Mana protsentdan yutiladi. Bilan 1 yillikni baribir taqib. Xo'p, yana qana Niva ga imkoniyatchi, Niva avtomashinalarimiz. Ko'p chet mijozlarimiz hozir ko'proq. Eng arzon variantni hisoblayapmiz-ku, Niva. 138 million 760 ming so'm. Eng arzon varianti. Arzon varianti bu endi oldi tortadigan variantda shunaqa. Oldi orqa tortadigan bo'lsa, masalan, komforti orqa oldi. Kelmasga shuni urban variantini hisoblab ko'ring. Eng oxirgi variant 158 million 660 ming so'm hisoblab beraman. Bu endi 4 eshikli, 5 eshikli deyiladi, aslida 2 qatlashli hisoblanadi. Balonlari ham sakadiskali bo'ladi, atroflari ham qora shkalar bo'ladi. Keyin motorimiz boshqacha motordan, o'sha nima deydi? Renault motor. Fransiya motori hisoblanadi. Urban variant. Endi bunga lizing hisoblaydigan bo'lsak, boshlanish to'lovlarimiz 15%. Eng kamida. Eng kamida. Yuqori to'lasa bo'laveradi. Ya'ni 15% misol uchun 10 million bo'lgan bo'lsa, 100 million bo'lgan bo'lsa, 1.5 ming to'lab turib, mashinani olib chiqib ketish imkoniyati bo'layaptimi shunda? 1 yil, faqat yilma-yil 15 million. 15 million boshqacha to'lovi 15 million bo'layaptida, deypas. Agar 100 millionga uradigan bo'lsa, hozirga endi narximiz 158 million 660 ming so'm bo'lgani uchun 15% yuqoriroq bo'ladi. Chunki qo'shimcha to'lovlari ham bor. O'shani 15% dan tashqari qo'shimcha to'lovlar bilan 3 yilga olsa 33 million 437 ming so'm boshlanish to'lovi. 3 yilga. 3 yilga. Oylik to'lovlarimiz 5 million 496 ming so'mdan tushadi. Endi buni 1 yilga olsak, 1 yilga olsa, qo'shimcha to'lovlarimiz bilan 30 million 437 ming so'm boshlanish to'lovi. Oylik to'lovlarimiz 11 million 847 ming so'm. 11 milliondan. 3 yillik bilan 1 yillikda oylik to'lovlari ancha farq qiladi. Ancha farq qiladi. Lekin misol uchun kamida 7% yutyapmizmi, shuna bo'lyaptimi? Yo'q, undan yuqori. Undan ham yuqori. 17.5% 3 yilga o'yapti. Shunda hozir ancha yetgan hisoblanadi. Xo'p, hozir yana qana mashinalarimizga to'lov qilsak bo'ladi? Hozirgi kunda yana GM avtomashinalarini ham beryapmiz. Honda'larimiz ham kelyapti, Honda kompaniyasi. Misol uchun bir boshdan ketsak bo'lmasa, hozir Sparkdan boshlasak, Sparkda mexanikasiga yo'q ekan deb eshitdim. Mexanikalarimiz hozir kunda tugab qoldi. Yana olib kelishni harakat qilamiz. Avtomat pozitsiyalarimiz bor. Avtomat pozitsiyasi bitta ko'rib bersangiz. Bo'ldi, ko'rib beraman. Avtomat pozitsiyasini
son 2 milyonligini ko'rib beraylik. Shuni. Boshlanish to'lovlarimiz bularga 25%. Xohlasa 3 yilga, xohlasa 1 yilga olsa bo'ladi. Sparklarni bunda Lada'daqa jarayonga ketadi. Bitta pasport o'ziga beriladi. Leasing hisoblanadi. Faqat protsentlari Lada avtomashinalarda yuqoriroq bo'ladi. Ha, jindek. Boshlanish to'lovlarimiz 25% qo'shimcha to'lovlar bilan Spark 92 million 821 ming so'mlik mashinaga 31 million 310 ming so'm boshlanish to'lov to'lanadi. Ha, oy-moyiga qanaqa bo'lyapti? 3 million 211 mingdan tushadi. 300 dollardan oshiqroq bo'lar ekan oy-moyiga. Chetda ishlaganlar uchun. Chetda ishlaganlar uchun o'zining hisob-kitobini chiqarib olishadi. Agar buni 1 yilga aylantiradigan bo'lsak, arzonroq tushadi. Foizi boshlanish to'lovlari 29 million 522 ming so'm, oylik to'lovlari 6 million 592 ming so'm. 6 million 600 dollardan. Ey, kelgan hozir qanaqa mashinamiz bor? Navbatdagisi Cobalt. Cobalt. Keyin shuni avtomat variantini hisoblaylik, chunki ko'pchilikka hozirgi kunda avtomatlar qizaroq. Aziya mexanika. Bunga 30% boshlanish to'lovi 25% yo'q ekan. Eng minimum to'lov 30%. 30% oldindan to'lov. Oldindan to'lov. Buni 1 yilga hisoblasak, 42 million 340 ming so'm boshlanish to'lov, oylik to'lovlari 7 million 638 ming so'm. 3 yilga 36. Ha, 1 yilga. Endi buni 3 yilga aylantirsak, boshlanish to'lovlari 44 million 565 ming so'm, oylik to'lovlari 3 million. Xo'p, navbatdagisi Gentra'ni ham ko'raylik-chi, imkoniyati bo'lsa. Gentra'ni ko'ramiz. 138 million 126 ming so'm hozirgi kundagi narxi. Avtomatik. Avtomat korobkasi. Elegant. Elegant abagrev sidinasi. Rullari sigona. Rullari abagrev bo'ladi. 25% boshlanish to'lovlar bilan 46 million 265 ming so'm. Oylik to'lovlari 4 million 765 ming so'm. Endi buni 1 yilga hisoblaymiz. 1 yilga imkoniyati. 43 million 605 ming so'm boshlanish to'lov, oylik to'lovlari 9 million 787 ming so'm. Bu yana notariusda tasdiqlangan bo'ladi, shunday. Notariusda tasdiqlaymiz albatta. Hamma avtomashinalarimizni lizingga xarid qilayotgan mijozlarimiz bilan birgalikda notariusda tasdiqlaymiz. I navbatdagi avtomashinamiz, xo'p, uni ham ko'rsak imkoniyati bormi misol uchun? Xo'p, qaysi avtomashina ko'raylik? Keling, Damas ko'ramiz. Ha, Damasni. Damasni ham juda ko'p ko'rsatdi. Hozirgi kundagi narxi 78 million 283 ming so'm. Endi buni 25% 1 yilga qaraydigan bo'lsak 26 million 569 ming so'm to'laydi. Oylik to'lovlari 5 million 566 ming so'm. Bu hozir 36 oy, 1 yilga. 36 oyga kamroq tushadi oylik to'lovlari. 36 oyga 28 million 82 ming so'm boshlanish to'lov, oylik to'lovlari 2 million 711 ming so'm. 2 million 750 mingdan. Xo'p, agar 1 yilga qilayotgan bo'lsa bizga vigitna tushar ekan. Vigitniroq tushadi, chunki qolgan summaga protsent albatta 1 yilga o'lgani yaxshiroq. Arzonroq chiqadigan. Ey, buni vanini ham ko'rish imkoniyati bormi? Damas van. Xo'p. Ey, Labo. Biz ko'ramiz, hozirgi kunda leasing variantimiz bormi? Yo'q, hozirgi kunda leasing variantimiz yo'q. Prostoyiga, birinchi paysasiga bor ekan. Xo'p, yana boshqa mashinalar, ya'ni Honda kompaniyasidan bor deyilyapti. Unga to'lovlarimizni ko'rish imkoniyati bormi? Imkoniyati bor. Uni ham ko'rsatamiz. Adashmasam, eng past narxi 20% dan boshlanadimi, shunaqami? Boshlanish to'lovlari? 25% boshlanadi. Ularga Hyundai'lar ekan 25'ten boshlanar ekan. Active Plus. Prosto variant. Birinchi oddiy variantdan boshlaymiz. Oddiy variant. Bu ham avtomat korobka. I rullarda yana bir narsani ko'rgan edim. Rullarimiz o'sha
Himoya yoqtiqchalari bilan jihozlangan edi. Xo'p, boshlang'ich to'lovlar 30% qo'shimcha to'lovlardan 3336 ming to'laydi. Oylik to'lovlarimiz mijozlarimiz uchun 5,475 ming so'm tushadi. 36 bir yilga? 1 yilga aylantiradik. Qo'shimcha to'lovlar 60,927 ming so'm, oylik to'lovlarimiz 11,569 ming so'm tushadi. Navbatdagisi misol uchun sekin etap-etap chiqib ketganimizda ketadigan bo'lsa o'rtadagi narxni hisoblab beraman. Aytaylik 309 million so'mligini hisoblayman sizga. Sonata degan. Sonata. Ya'ni oldiga endi ko'zlari boshqacha. Ya'ni avtosalonda ko'rsatganman do'stlar, bundan oldingi podkastga ko'rsalaring, bemalol o'sha videoda ko'rishlaring mumkin. 309 million so'mgan hozirgi kundagi narximiz. Bu ham avtomat karoka. 30% ga minimalka to'lovlari, 30% qo'shimcha to'lovlar bilan 108 million 281 ming so'm. Endi oylik to'lovlarimiz 20 million 633 ming so'mdan tushyapti. 36 oyga. Yiliga 18.1% uryapti. Ladadan ko'ra ozgina qimmatroq. Qimmatroq. Ozgina qimmatroq. Endi buni 3 yilga aylantiradigan. 3 yilga aylantiradigan bo'lsak, boshlang'ich to'lovlari 112 million 578 ming so'm to'lanadi, oylik to'lovlari 9 million 764 ming so'm.